Assalomu alaykum, usta akalar. Inshaalloh, mana zalimizni tugatib berdik klientimizga. Xo'p, bu yerga bo'lgan ishlar венецианка, ottocento, barcha ishini qilib berdik. Xo'p, венецианка dan boshlasak, mana lyustradagi tullolariga e'tibor berasizlar. Венецианка ga shunaqa qilib o'ynatganimiz подходящий turishi uchun. Mana венецианка miz близкий, ustidan lak berilmagan. Moshina lakini berdingizmi, xato. Eng xato ishni shunaqa ko'p ustalar qilishyapti. Lak berilmaydi, moshina lakini o'zini vositалari bilan chiqadi. Mana bu qumligimiz. Qumligimizni блеск ini qaranglar, qanaqa tovlanadi. Tiagan ustidagi секретный краска, xo'p, ottocentoni ustidan ham berganmiz. Tovlanganini qaranglar, qanaqa effekt. Xo'p, прошивка miz mana katta gul qilib berilgan, mana fakturalari. Xo'p. Потолок imiz. Birodarlar, ajralib turishini xohlagan klientimiz, qumligimiz effekti judayam блеск kuchli chiqiga. Ham краска dan kimga kerak bo'lsa, Telegramga murojaat qilsanglar, aytaman joyini.